Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlarga har doimgidek Lazbek va Lazbek Uz kanalida ko'rishtirganimdan juda ham xursandman. Ko'pchilik talab va istablariga binoan biz Akfa Tsexga keldik. Akfa Tsexda sizlar so'ragan narxlarni, ma'lumotlarni, telefon raqamlarini yozib qoldirishga harakat qilamiz. Hozir Akfa Tsexda Akfalarning plastik romlardan ishlanadigan, ya'ni hozirgi vaqtda zamonaviy bo'lgan romlardan tayyorlanadigan akfalarni hamda eski alyuminiy romlardan tayyorlanadigan akfalarni narxlarini va ma'lumotlarini yetkazishga harakat qilamiz. Albatta, videorolikimiz qiziqarli bo'ladi. Like bosishni unutmaysizlar degan umiddaman. Sizlar bilan Lazbek, qani biz boshladik. Nima deb qolamiz do'stlar, videorolikni ham boshlab oldik. Omad silkasi pastda bo'ladi. Omadingizni sinab ko'ring, pul ishlashingiz mumkin. Albatta, omad Baka mana bu hozir oldimizda qanaqa bu Akfa'ning romlari aka bu? Aka bu Akfa Plast Zolotoy dub rangli Quattro seriyasi aka 6000lik. Aha. Bu romlar qayerda ishlab chiqariladi aka bu? O'zbekistonda, o'zimizning O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Zavoddan keladi mi? Zavoddan keladi. Biz endi bazalarga zavoddan taqsim bo'ladi. Aha. Keyin bazalardan biz mana shu nimalarni materiallarni sotib olamiz. Eng oxirgisi mana shular chiqyapti-da, aka, bir xil qo'yapti-da, pashti. Yo'q, endi har kimni nimasiga qaradi, tabiiyga qarab, rangi har xillari bor. Rangi farq qiladi. Rangi farq qiladi. Narxlari qanaqa bo'ldi? Qalinligi ham 6000lik seriyadan tashqari, yana 7000lik seriyalar bor. 5200lik seriyalar bor, 5800 seriyalar bor. 7600lik, 7000liklari 6000larga qaraganda sal qimmatroq chiqadi. Ha, narxlar qanaqa endi bir aytib bering, qani bular qanaqa o'zi mana bu narxlar endi sarf bo'ladigan xarajatlarga qarab, masalan, rasxod materialga deydi. Hozir endi har xil chiqadi, ko'zga qarab. Qancha ko'zi kattalashsa, katta bo'lsa, shuncha narxi sal arzonroq tushadi, masalan, xaridorlar. Ichi katta bo'lsa, ko'zlar mana shu oynalarga qancha katta bo'lsa, shuncha arzon chiqadi, masalan. Masalan, mana buni ichiga necha nech pul chiqaradi mana shunaqa masalan. Bular hozir sizga bu hozir 1.65 ga 1.50. Aha, 1.65 ga 1.50. 1.470.000 so'm chiqaradi. Mana shu 5 nechilik dedingiz? Mana 6000lik seriya. 6000lik seriya. 6000lik seriya zolotoy dub. Rangli, oynasi 2 qavat. Ikki qavat oyna, hammasi oyna ketadi. Eshiklari hammasi ana ruchkalar bilan. Bu bir xil bir tarafdan ochiladimi yo ikki tarafdan? Bir tarafga ochiladi bular. Bu bir tarafga ochiladi bular. Xohlasangiz endi kelin masalan tabiiy bo'lsa, sal qimmatroq masalan uyga qancha aksessuar qo'shilsa, shuncha qimmat bo'lib ketaveradi. Rastlashmoylar azon chiqdi masalan 300 bazli aktivlarga qaraganda. Bunaqa aqfalarcha aka bu eski anovlardagi. Alyuminiy Buni ham har xil rangi bormi yo bir xil ha bular? Bular ham har xil rangi bor, masalan, oqidan boshlab to'q shu plastmas ranglariga shunga o'xshagan, ha? Xuddi shu rangdan. Bular narxi arzonroq bo'lsa kerak, aka? Bular plastmasga nisbatan arzonroq tushadi. Bular necha pulga tushadi bular? Bu ham bo'yni aytib o'tganimizdek, o'sha sarf bo'ladigan materiallarga hisoblab berasizlar. Bularni dastavkasi, ustanovkasi qanaqa bo'ladi aka bularda? Bizlar masalan zakazni olgan paytda to'q qurib o'rnatish ichidami? Ichida hamma. Hisoblab berasizlar, ko'rdingmi? Bo'lmasa sizlarda mana bunaqa alyuminiy bundan anovdan deysiz-ku, bunaqa romlarni zakaz qilsa qanchada, masalan, zakaz qilsa olib kelib o'rnatib berasizlar? Bu qancha vaqt ketadi bu? Oborib, yasab, oborib o'rnatish. Bu Toshkentdan olib keladimi bular? Materiali Toshkentdan bazalarga tarqatiladi. Ha, o'zi bazalarda hamma vaqt yuklar bor, masalan, har xil ranglar. Har xil ranglar. Istagan rangingiz, istagan nimangiz bor materiallar. Ha. Endi kelin qaysi bizlarga zakaz qilsa, masalan, 6000lik seriyadan zakaz qilsa, bizlar 6000likdan borib qilib berasizlar-da. Necha kun vaqt ketadi deyapman-da, vaqt tayyorlash. 5 ta derazaga 1 kishi, 2 kishi taxminan 5 soat, masalan, dvaynoy aktivlarning bo'lsa, hammasi bo'lsa,
شوخی بلند به اشتاد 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 شما برکن این خونده تایلا بیرسه ها در بوقتا؟ برکن این بابر ارنتشی بلند آنسان این که خواهد مخلی وقت که تاره ها؟ همه سوی در وقت که تاره وقت دولاره چنارلی؟ بو یعنی یعنی چکه محصولاتلارمزدن بری حاضر اشتگه به نمونه petlilari masalan oshiq-mashiq deydi endi eskichasi. Petlilari o'zi 3 tadan bo'ladi. Endi bu eshiklarga har bir tavaqasiga 3 tadan petlilar ketadi. Mana bu petlilarning namunasi o'zi profilning namunasi termo 70 lik. O'zimizda masalan Shvetsiya bilan hamkorlikda ishlab chiqarayotgan narsa. Bular hammasi yo'q, bu imzo emas, bu termo materiallar bo'lib, ha. Mana bu o'rtadagi yana shum uchun rezinkasi bu profilam qalinroq o'rtadan mana bu polyamid degan plastmasli Yevropa petlilar ham Yevro fazga o'tiradi hech qanaqa samorez ishlatilmaydi bu yerlarda ugullarda ham samorez ishlatilmaydi yo'q samorez ishlatilmaydi petlilarga ham samorez umuman ishlatilmaydi hammasi Yevro fazda shestiganlik kalitlarda turadi Narxlari qanaqa bularni? Narxlari bular hozirda endi 4 tacha deb hisoblasak 1 million 500lar atrofidan chiqadi. Kvadrat metri. Eshiklardan, romlardan ham qisqa. Eshiklarga ham, romlarga ham nimalar qilsa bo'ladi? Zakaz olyapsizlar-da? Zakaz olamiz. Hozir mana bu qanaqalar aka bu bir ana farqini bular? Mana bu 6000 lik seriya Zolotoy dub rangi. Bo'ya tashqaridagimi? 6000 lik, ha, bo'yna tashqaridagidan 6000 lik seriya bu quattrosi. 6000 lik seriya ham 2 xili bor. Masalan, quattrosi bor, triosi bor. Triosi mana bu quattrosi, mana bu triosi. Triosi mana bu o'rtasidan yana bir qavat rezinkasi ketadi. Bu shumni o'tkazmaslik uchun, ha? Shumni o'tkazmaslik uchun, chang o'tkazmaslik uchun dopolnitelniy rezina ketadi. Mana bu o'rtasidan quattroda undan rezinadan yo'q. 7000 lik seriyalar mana bu hammasi masalan 6000 lik seriyada qanaqa rang bo'lsa 7000 likda ham bor. 7000 likni hozir qalinligi farq qiladimi aka? 7000 likni qalinligi farq qiladi. Mana bu ham hozir 7000 lik. 6000 likka qaraganda mana oyog'iga qo'yib ko'rsatsang ham sezasiz. Ha, 1 sm ekanda, tashi. Уже бу шумны анысы яхшырак да буна сифат энди. Сифаты энди. Сифаты нәрсә тоңыр өзәме? Сифат җиһаттан 6000 лигам сифатлы, мәсәлән 7000 лигам сифатлы нәрсәләр дә. Энди клиентны бойныгыда табигә караганда базы катта галдасы каттарак мурадларга мәсәлән 7000 лиг сәйләр. Мана бу ям 7000 лиг ә окы. Ха, өрттәчә мәсәлән галдалы терезаларга bulardan qo'yiladi. Bu ham o'zi yaxshi, munosib. Bu narxlarga ham ko'p farq qiladimi aka bularning narxi? Narxiga mana bu quattro bilan aytayotganingiz bu eng arzoni mana shumi endi? Ha, 6000 liklar ichida oq rangi eng arzon hisoblanadi. Oqdan keyin mana bu Zolotoy dub. Zolotoy dub bilan dub moko degan mana bu rangi ikkalasi bir xil laminatsion rang. Laminatsiya qilingan. Bu narxlari qimmat bo'lib ketadi. Quattro triosiga farq qiladi. Ha, quattro triosi mana bu o'rtadagi rezinkalarga-da. Bu endi boya aytganingizdek narxi har xil chiqadi-da bularni. Bu kvadrat bilan hisoblab ana o'qsa bo'ladi. Hozir masalan bitta derazangizni hisoblaydigan bo'lsa, rasxodini hisoblaymiz. O'shanga qarab masalan chiqqan summani kvadratga taqsimlab kvadratni chiqaramiz. Yo'q, prosta men nimaga aytayapman? Odamlar endi ko'pchilik ozgina bo'lsa ham ma'lumot bo'lsin deyapmanda qanaqa masalan standart eshik masalan standart eshikni razmeri mana shu standart eshiklar bu alyuminiydan ha bu profillar bular alyuminiy profil bu balkonni materialdan yasalgan sal qalinroq bu ham ustanoga o'xshar ekan ha laminatga o'xshab bo'yna aytganda alyuminda hozir qanday ranglar plastmasda qanday ranglar bo'lsa alyuminda ham shu ranglar bor profillar ha lekin bu bir qavatlida endi ikki qavat oyna qo'yasizlar. Xohlasangiz bir qavat qilasiz, xohlasangiz ikki qavat. Profili mana shu ha qalin. 7000 lik seriyalarga 3 qavat oyna qilsam bo'ladi. Ha, 3 qavat qo'ysam bo'ladi bularga. 3 qavatlik oynalar bo'ladi. Ha, tushunarli. 6000 lik seriyaga 2 qavatlik qavat. Aka mana shu razmerini o'zi hisoblangda mana masalanda. Alyuminga nech pul chiqadi? 6000 likga nech pul chiqadi?
Hozir alyuminiyda masalan mana shu eshik alyuminga. Qalin profil bilan 1 350 000 so'm chiqgan. Bu qalin profil alyumin. Ha. 1 millioni? 1 million 350 000. 350 000. Anugacha 6 millik seriyagacha. Seriyaga taxminan 2 milliondan oshiqroq chiqadi. 2 million 200 300 lardan. 1 million farq qiladi-da. 1 million. Ularni o'zlarini o'rasida 7 millik seriya shulardan qancha farq qiladi? 7 millik seriya. Yaqin to'g'risi hozir oxirgi paytlar plasmas 7 millik seriyadan eshik yasalganimiz yo'q. Zakaz oynaga faqat bo'lmagan shu sababli. Faqat oynalarga, romlar yasayapmiz. Romlarga. Tushunarli. Xo'p, obunachilarimiz kelsa bo'lmasa arzon qilib, chiroyli qilib berasizlarmi narxlarini aka? Bu aytgan narxingizdan aniqlayman. Ko'proq zakaz bo'lsa agar, texni o'ziga kelsalar agar, bemalol mana shu Registonda ko'chasida joylashgan, ko'chaning nomi nima edi bilan? Pinjikinskiy ko'chasini boshida joylashgan bu. Ha. Faron supermarketi ro'parasiga. Ro'parasida joylashgan. Xo'p, tushunarli. Mayli aka, rahmat sizga. Salomat bo'lasiz, akajon. Mayli.